Assalomu alaykum, Maqta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Farg'ona mashina bozoridamiz. Xudo xolasa Farg'ona mashina bozoridan sizlar so'ragan mashinalarni birinchi ketilikda e'tiborlaringizga havola etamiz. Mana shu turdagi Nexia'larni umuman kreditga, avtokreditga kelishib berilaveradigan mashinalarni ko'rsatib, e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. Hozir birinchi ko'rsatadigan mashina mana shu Nexia 3 2016 yil ishlab chiqarilgan Mokri Svetdagi mexanika korobka. Mexanika 2-chi kodisi. Nechta puli borga chiqarib bera olaman deyapsizmi? 300 puli borga chiqadi aka bu. Demak, mana shu 2016-yilgi mexanika Nexia 3 3300 puli bor insonlarga avtokredit qilib chiqarib berilaverar ekan. Boshlanishiga o'sha 3300 ni berasiz, qolganini 3 million 800 mingdan oymoy to'lab 2 yil davomida uzib yuborasiz. Xo'p, buni probega kirasiyasi qanaqa endi aka? 140 ming yurgan aka. Xo'p. Temir metan, injektor metan aka. Aha. Nari tarafda, nari shopirda eshigi bilan qanatida kraska bor, qolgan joyi toza. Ikkita detallar kraska, qolgan joyi toza. 140 ming yur deyapsiz. 4 ta balon yangi. Temir metan, 4 ta balon yangi. Xo'p. Poliga bor. Tegol poliklari bor. Ishga tayyor holatda. Demek nomerlarga ahamiyat bermaysizlar, 40 qadaladi. Bu uje agar meni bo'lmagan unga. Aha, afar meni bo'lgan. Shuni olading, ulgimadi, 40 qadaladi. Tushunarli. Men sizlarga buni salonni ham bir ko'rsatib qo'yaman, salonni ham ko'rsatib qo'ying deganlarga. Aytib o'tilgandek, balonlari yangi, 4 ta. Hop, saloniga e'tibor berasiz. 4 ta 15 inch balon qo'yilgan. 140 ming yurgan 2016-yilgi Nexia 3 ko'rib turgan mashinalar. Hop. Siz faqat kreditga chiqarasizmi endi yo naqdga ham beraveramiz, ko'proq kreditga bu. Ko'proq kreditga. Naqdga nechta pul deb so'raganlarga nima deymiz? 8700 dan. Kim bolani obrazga qidiradigan bo'lsa, eng vishcha obrazga chiqaradi. Bank xizmatlari bizdan bo'ladi. 3300 dollar pul beradi. Bank xizmatlari bizdan bo'ladi. 70 million kredit olinadi. 70 million pul 2 yilga 91 million qilib qaytariladi. 3 million 800 mingdan bo'ladi oyiga shunda. Tushunarli. Qiziqqanlarga nomeringizni ayting. Xo'p, 33li 301 24 35. 90li ham bor shuni. Aha. 90li 301 24 35. Oqlar ham sizlardan. Hozir boshqa svetidan desanglar, boshqa sveti ham bor, oppog'i ham bor bu yoqda. Yili necha buni? Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi, ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Hurmat korobka bu 4-tasi 2020-yil bu. 2020 avtomat 4 pozitsiya. Qaysi detal u endi? Eshik qanot. Hop, ko'ringlarchi, tablolarga e'tibor berib qo'yasizlar bitta. Bu yoqda mana avtomat korobkasi. Tab yo'lar zavodga holat o'tadi, ko'rib turibdi xolos. Hozir gaz qo'yganmi, bilamiz. Siz mashinani topdingizmi? Mashina sotgan odam sizni topolmayapti ekan, Ibratjon. Keling. Yurgani qancha buni? Tashlog'ingizni Ibratjon. 46 ming probeyda. E'tibor berasizlar, benzinmi bu? Benzin. Propan. Propani hozir ko'p ham ishlamaydi, o'zlaricha regirovka qildirib olishadi. O'zlar buqa ustasi ko'rsatib oladi. Lekin balon kompyuterga solsa bo'ldi. Balon ustanovka qilingan ekan. Qilingan, ha, bor aka. Xo'p, buni narxi nech pul endi aka? Hurmatli fuqarolar, aka, 70 million krediti bor buni ham aka. Bozorda
3 milyon ne ayı geçişken 3 yıl bölük 36 ay eki. Başlığa 3600 verildi. 3600 verildi. O yana 3 yılda kancadan dolayıydı. 3 milyon 80 binden. 3 milyon 80 binden dolayıydı. 3 milyon kurtarılmaydı. 1 yılda 3 milyon 80 binden bölük 3 yıl. Şunu alayım. Sparkimiz var. Eğer Spark minaman deseler bu yavuşta hafta kilitçi belirlediğin yerin etçi? Bu yayın salondan çıkan. 22. 22 yürüme. Avtomat. Yürüme gen. Avtomat olur yani. Neç pul pulu borge ber orası maşı maşı. 4600 pulu borge çıkardı. Yine pul verime kançada çıkardı. Demek 4600 dolar pulu bor insanlarge avtomat yangi Spark 0 salon halatı. Yürüme gen hazır. Oldan bir de kör ilaçı mı abi? Hazır bana şu maşı nasıl salonu görsatıp koymam balonla. Şimdi yangi maşı önce yolu çözüşeceğim gerek yok. Prosta başlığa neç pul verirseniz sizce verişeni bilmem. Yani yürgeni 1400 eken, 1436 km. Avtomat karobka, orom dolapı, kızırış tükmeçası. Ha, yangi maşına bana bölünüp durup gözü. 2 milyon 900 binden 3 yıl çıkarken bölük eki. 2 milyon 900'den 3 yıl töreydi. 3 yıl töreydi. Başlığa neç pul veriyaptı? 4600 dolar. 4600 veriyaptı. Şu yangi sparkmeni yürüme gen. Hamma yo'qish ichida bank xizmati, umuman xarajat, undan boshqa xarajat qilmaydi. Bitta davenis qiladi xolos o'ziga. Kapital banki kiramchi bo'ladi. Hammasi shunaqa qiladi. Hamma mashinalarimiz bitta davenis qiladi xolos, 1 million qiladi nomiga. Aka, qarang-da mana deylik, seni uzdi ham, 2 yil mishda uzdi. Nomiga qanday bo'ladi o'tkazishlari? Xo'p, bular hozir uzib bo'lgandan keyin nomiga o'tkazib beramiz. Bu hozir chiqib bo'lgan salondan chiqqan. Har milyona bo'lmaydi, hozir bunga prosvet davenis beramiz. Generalni ham beraveramiz. 2022 yildan yanvar oyiga beramiz. Xolasa generalni ham beraveramiz bunga. Generalni davenis ham qilib beraveramiz. Prosta to'liq aforminasi 3 yildan keyin uzib bo'lgandan keyin bo'ladi. Bularga hozir ham bo'laveradi. Ha, bular hozir ham o'taradi. Har milyona qilaveradi bularni. Bular ikkilamchida, ikkilamchilar bo'laveradi. O'zining nomiga familiya bo'laveradi ular. Ha, bular sirasi o'zining nomiga o'tgandan keyin kreditga chiqadi. Chiqadi, ha. Xolasa davenisga ham chiqaveradi bular aka. Nomeringizni bitta qaytarib beri shu yerga. Xo'p, 33li 301 24 35, 90li 301 24 35 aka. Shu bozor aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol, boshqa mashinalar ham bo'ladi. Hafta kreditga chiqarib berilaveradigan mashinalardan yana biri ko'ringlar, Nexia 3 2018 ga 19-yil ishlab chiqarilgan. Bundan oldin 20-sini ko'rsatgandik. Bu avtomat karobka, oppoq svetdagi Nexia 3. Bitta eshigida krasiya? Yo, ikkita eshigida kirganda shepli. Ikkita eshik. Qanot yotgan bitmaganmi? Ikkita eshigida. Ha, u ham ruchkani pastda deyilyapti. Probek qancha oldi? 106. 106 ming yurdi. Texnik holatlari yaxshi. 3600 boshiga so'rayapsiz. Qolgani? Qolgani 4 yilga avto kredit. 4 yilga avto kredit qilib bera olasiz. Kapital bankdan. Qanchadan tushadi oyiga? 2600 dan tushadi. 2600 atrofida. Endi hisob-kitob qilinadi yana. Xo'p. Bitta mashinani aylantirib ko'rsatib qo'yamaslarga. Aytib o'tilgandek, boshiga 3600 dollar berasiz ekan, qolganini 4 yil davomida, xoling 3 yilga, xoling 2 yilga, u tanlash imkoniyati bor yilini. Oling 1 yilga endi nimaga qarab kelishilaveradi. Salonlarni ko'ringlar, mana avtomat karobka mashina. Probedi qancha dedingiz buni aka? 106. 106 ming yurgan. Texol bo'linglar, mana qilingan ekan. Gaz bormi yo'qmi aka? Benzin ekan do'stlar. Mashina benzinda. Ha, qolar. Mashinasi bolalarga ham kelishib o'zini mashinasi bo'lsa ham kapitaldan ha, tushunarli. Demak qancha 4000 dollarlik mashinasi bo'lsa, misol uchun sizga beradi, siz uni unga buni berasiz, qolgan summasini bankga to'laveradi. Kelishilgan holatda albatta bu. Telefon nomer bering qiziqqanlarga. 99 kod bilan 981 1091 aloqaga chiqarasiz. Agar yil yangiroqdan minaman desanglar, 2020-si ham bor ekan. Bu ham avtomat karobkada 2020 ko'rishingiz mumkin. Kirasi qanaqa aka bunda? Bunda kapot bo'ladi. Kapotda 2 ta kiriladi. 3 ta gazi bor. 3 ta detalli kraska, 2020 gazlik, 4 ta balon yangi. Yurgani qancha? 22 ming.
22 ming para beydi. Bu yerda bir qancha ma'lumotlar yozib qo'yilgan. Bu yerda ko'rish lozimki, mana 2020 3600 boshiga bersangiz, qolgani o'sha Kapital bankdan xohlasangiz 1 yilga, xohlasangiz 4 yilga kelishilgan yilga avtokredit qilib chiqarib beriladi. Aytib o'tilgan balonlar yangi. Kras 3 ta detalda, 2 ta kirli, oldi kapot. Xo'p, salon holatlari yurgani 22 mingmi deb aytib o'tildi video avvalida, o'zlaringiz eshitdilaringiz. Ko'rishlaringiz mumkin mashinani. Hozir qiziqqanlarga mashinalar umumiy bahosini ham so'rab qo'yamiz. Umumiy necha pullik mashina, necha pul so'ralyapti, naqd pulga. O'shalarni ham so'rab, bilib berishlikka harakat qilamiz. Gaz qo'yilgan, men aytilgan gazi temir metan sonoq saqlangan ekan mashina aka. Orqadan ko'ringlarchi mashina. Motor hadoylari zo'r. Xarajati yo'q. Yo'q. Qarang-da aka, bularni umumiy senasi ham aytib qo'ysa bo'ladi, necha pullik mashinaligini bilishsa. Qarang-da aka. 1.5 ming. 1.5 ming so'ralyapti. Kami bor kelishiladi. Bunisi 10200. 10200 kami bor kelishiladi. Ana bu umumiy bahosi ham aytib qo'ydi, necha pullik mashina deb hali o'ylanmaylar. Xo'p. Bu akaning mashinasi. Narginsini yili necha aka? 18 mexanika. Demek 2 ta avtomatni ko'rsatdik bu yerda. Bu 18, 19, bu 20, ikkalasi ham avtomatdi, bu mexanikasi. 78 ming yurgan gazlik, 2-chi pozitsiya 18-inchi yilgi Nexia 3. Krasiyasi qayerlarda bunda? Krasiyasi Krelo eshik bir 15% bor. 15% joyda krasiya bor. Narxi necha bo'ldi buni? 8700. 8700 kami bor. 200 dollar bilan 3300 bilan chiqaveradi. 3300 dollar bilan nomiga chiqaveradi sirasi. Xohlasangiz 1 yilga, xohlasangiz 4 yilga kelishadi. Oylik to'lov kamroq chiqadi. Oylik to'lov ham kamroq bo'ladi. Demak, mashinaning hali asosiy umumiy bahosi arzonlik hisobiga. Bularga nisbatan arzon. Umumiy holatda aytmayapman do'stlar. Bularga qaraganda umumiy bahosi buniki kamroq bo'lganligi uchun oylik to'lov kamroq chiqadi. Oylik to'lov kamroq. Buning 3300 bo'lsa, bular 3700, 3600 bo'ladi. Demak, sizda boshqa mashinalar ham bo'ladimi? Mashinalar ofisda Qo'qonda 10 ta 20 ta mashina bor. Yana 10 ta 20 ta mashina bor. Qiziqqanlarga nomer aytib qo'ysangiz yana bir bor. 99lik. 99 kod bilan 981. 981 1091. 1091. Telefon qila olasizlar shu bozor. Qilib kelishib. Cobalt Spark, shunga o'xshagan mashinalar ham bor, Gentra'lar ham bor. Demak, boshqa turdagi mashinalar ham bor ekan. Telefon qilib bog'lanib olasizlar. Manaqa turdagi, manaqa yildagi mashina kerak desanglar, agar bo'lsa, sizlarga kelishib, bu yerga keling, mashinani ko'ring deb, dagovor qilinaveradi. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, shu o'rinda Telegram kanalimni ham eslatib qo'yaman. Telegramda ham kanalimiz bor. Savdolar xudoga shukr zo'r bo'lyapti. Avtobozor aka YouTube'da. O'tib, agar sizlarda sotiladigan yoki olmoqchi bo'lgan mashinalar bo'lsa, Telegramga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolasa, savdolar zo'r bo'lib turibdi. Qo'yilgan mashinalar sirasi qisqa muddatlarda sotilib, yangi xaridorlarga, yangi egalariga o'tkazib berilyapti. Agarda sizlarga ham sotiladigan mashinalar bo'ladigan bo'lsa, bizga Telegramdan aloqaga chiqinglar. Nomerlarimni, Telegram manzilimni, kanalimni manzilini mana shu video opisaniyasiga hamda kommentariyasiga yozib qo'yaman. Keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun albatta qizil papchasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar do'stlar. Reklama xizmati mavjud bizda. Agar o'zingizlarda qanaqadir ishlab chiqarish bizneslaringiz sotiladigan, umuman qanaqangi reklama xizmati kerak bo'lsa, e'lon berish kerak bo'lsa, bizga 99 kodi bilan 692 18 kredit nomerlariga telefon qilinglar. Reklamalaringizni chiroyli qilib, butun yurtdoshlarimizga e'tiborlariga havola etishlaringizga qo'limizdan kelgancha yordam qilib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib reklama qilib beramiz. Albatta, xizmatlarimiz kelishilgan narxlarda bo'ladi. Iltimos qilib olasiz, mana shu aytilgan raqamlarga faqat reklama xizmati uchun telefon qilinglar. Ko'pchilik boshqa maqsadlarda ham telefon qilyapti, yozyapti. Biz to'g'risi javob berib ulgurmayapman. O'shaning uchun sizlarni nimalar javobsiz qolib ketmasligi uchun imkon qadar faqat reklama xizmati uchun aloqa chiqsanglar maqsadga muvofiq bo'lardi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.